har bir erkakning jufti haloli uning yuragiga eng yaqin bo'lgan a'zosidan yaraladi ayollarni haqqidan qo'rqinglar ayollarni haqqidan qo'rqinglar ular sizlarga olloh tomonidan berilgan omonatdir deb payg'ambarimiz alayhisalotu vassalam qayta qayta ta'kidlaganlar bismillahi rohmanir rohiym muhtaram azizlar o'tgangi suhbatlarimizda ijtimoiy muammolar haqida gaplashib shariatimiz nuqtai nazaridan muhtarama qaynonalarga va muhtarama kelinlarimizga ba'zi nasihatlarni izhor qilgan edik keling endi azizlar musulmon mo'min o'g'lonlarimizga oila rahbarlariga muhtaram kuyov to'ralarimizga ham diniy nuqtai nazardan ba'zi oilaviy nasihatlarni aytib o'tsak alloh subhanahu va taoloning fazli karami ila siz aziz mo'min musulmon kuyov to'ramiz musulmon o'g'lonimiz aka ukamiz allohni marhamati bilan oilali bo'lasiz jufti halol olasiz shuni esdan chiqarmaslik kerakki sizning jufti halolingiz sizni, sizni rafiqangiz sizga olloh tomonidan berilgan buyuk bir hadiyadir payg'ambarimiz alayhialotu vassalam buni qayta qayta ta'kidlaganlar shu o'rinda bir nozik bir nuqtani eslatib qo'ymoqchiman ayol kishi umuman yaralishligida momo havo onamizni yaralishlarini eslasak odam alayhissalomning chap qovurg'asidan yaralgan odam alayhissalom jannatda hamma narsasi bisyor da mahsullik bo'lgan ne'mati mukammal bo'lmagan u zotning chap qovurg'alaridan momo havo onamizni yaratgan va momo havo onamizni odam alayhissalomga tuhfa qilib hadiya qilib buyuk bir omonat bir sovg'a sifatida taqdim qilingan shunday ekan har bir insonni jufti haloli olloh tomonidan unga berilgan buyuk bir tuhfa sifatida qabul qilishlari kerak zulfiqor Ahmad Naqshbandi hazratlari mana shu haqida bir fikr bildirgan ekan mashhur tasavvuf olimlaridan birlari aytadilarki nega endi momo havo onamizni Alloh taolo bosh suvagdan yaratmadi nega ayni qovurg'adan yaratdi nega oyoq suvagidan yaratmadi deb o'zlari javob beryaptilarki agar bosh suvagidan yaratganda ayol kishi doim boshga intilar edi yuqoriga chiqishlikka intilar edi hali ham o'zi aslida qovurg'adan yaralgan bo'lsa ham nimagadir ayollar doim boshga chiqishlikka intilar ekanlar agar oyoq suvagidan yaratilganda ayol kishi yerga taqirlanib ketar edi pasayib ketar edi shuning uchun qovurg'adan yaratildi qovurg'ani ham chap qovurg'adan yaratildiki yurakka eng yaqin bo'lgan a'zoda demak har bir erkakning jufti haloli uning yuragiga eng yaqin bo'lgan a'zosidan yaralgan shunday ekan buni buyuk bir sovg'a sifatida qabul qilishligi kerak payg'ambarimiz alayhisalotu vassalam biz erkaklarga ko'p vasiyat qilganlar ko'p nasihat qilganlar ko'p ko'rsatma berganlar oilani parvarish qilish oilani ehtiyot qilishlik haqida ko'p gapirganlar hattoki mana sizlar bilan biz rasulimiz alayhisalotu vassalamn hayotlarini o'rganganda ham bu haqida eslab o'tdik o'sha hajjatil vadoda turganlarida ham eng oxirgi xutbalarida ham ayollarni haqqidan qo'rqinglar ayollarni haqqidan qo'rqinglar ular sizlarga olloh tomonidan berilgan omonatdir deb payg'ambarimiz alayhisalotu vasallam qayta qayta ta'kidlaganlar shunday ekan hamma ayollar o'zining jufti haloliga olloh azza va jalla tomonidan berilgan bir omonat tuhfadir tasavvur qiling azizlar siz bir do'stingizga bir qadrdoningizga biror narsani sovg'a qilib berdingiz hadiya qilib berdingiz ko'ylak berdizmi kiyim berdizmi agar siz bergan sovg'ani olgan qabul qilgan do'stingiz yoki tanishingiz uni hurmat qilib e'zozlab kiyib yursa yoki bo'lmasa o'sha siz bergan sovg'aga nisbatan o'zida yaxshi munosabat bildirganini ko'rsangiz qalbingizda xursandchilik paydo bo'ladi do'stimga bir ko'ylak berdim, kiyib yuribdi yuribdiya deb xursand bo'lasiz agar bergan narsangizni nazariga ilmasa bepisandlik qilsa xafa bo'lasiz man bir qancha mashaqqatlar bilan do'stimga shu narsani beruvdim arzimas deb sanab umuman e'tibor qilmadiya deb dilingiz og'riydi endi esa ayol kishi olloh tomonidan bizga berilgan hadiya ekanligini bir solishtirib ko'raylik olloh berayotgan bu tuhfa ollohni inoyati ollohni marhamati bilan bizga jufta halollar berilar ekan albatta bularni ehtiyot qilishligimiz parvarish qilishligimiz kerak barcha erkaklar erkaklarni eng yaxshisi bo'lishligini orzu qiladi hech kim o'zini yomonman deb baho bermaydi qaysi musulmon erkagidan so'rasangiz har qancha qanday inson bo'lmasin o'ziga nisbatan yomon so'zini ishlatishni xohlamaydi birortasi yomonlagan taqdirda ham qabul qilmaydi lekin hammamiz o'zimizni yaxshi yoki ya yomonligimizni bilib olishimiz imkoniyati bor ekan qanday qilib payg'ambarimiz alayhialotu vassallamning hadislaridagi o'lchovga tushishlik bilan rasulimiz alayhissalom ya'ni erkak ummatga qarab aytyaptilar sizlarni yaxshilaringiz o'zini oilasiga yaxshi munosabatda bo'ladiganingizdir men sizlarni yaxshingizman men oilamga yaxshi munosabatdaman dedilar qarang erkaklarni sarasi erkaklarning yaxshisi bo'laman deyayotgan bo'lsangiz unda ayolingizga yaxshi munosabatda bo'ling buni payg'ambarimiz alayhisalotu vassallam ayollarga nisbatan yaxshi munosabatda bo'lishlikka o'rgatdilar rasulimiz alayhisalotu vassallam ayollarni o'zini jufti halolini hurmat qilishlik ularni sevishlik ularga yaxshilik qilishlikka ko'p targ'ib qilganlar hatto bir kuni payg'ambarimiz alayhissalotu vassalamdan ya rasululloh sallallohu alayhi vasallam siz kimni yaxshi ko'rasiz deganlarida oyishani deb javob berganlar undan keyin ki, kimi deganlarida oyishani otasini abu bakr roziyallohu anhuni yaxshi ko'raman dedilar qarang rasulimiz alayhi alayhialotu vasallam o'zlarini jufti halollarini yaxshi ko'rishlikdan uyalmadilar bu insonni qalbiga berilgan xilqat bu hammamizda bor ruhiyatimiz shunday yaxshi ko'rishlik hurmat qilishlik bu hammani tabiatida bor shunday ekan har bir oila boshlig'i o'zini jufti halolini yaxshi ko'rishligi uni hurmat qilishligi lozim chunki u sizni bir a'zoyingiz sizni hayotingizni sizni zurriyotigizni sizni nasli nasabingizni davomchisi bo'lgan farzandlaringizni dunyoga keltiradigan motabar bir onadir sizga jufti halol bo'lgani bilan sizni farzandingizga eng muborak bir zot bo'lgan volidasidir shunday ekan albatta biz erkaklar o'zimizni jufti halollarimizga bir qullardek munosabatda bo'lmasligimiz balki uni umr yo'ldoshimiz deb qabul qilishimiz kerak qarang nomlari ham chiroyli berilgan umr yo'ldoshi butun umr yo'ldosh bo'ladi bizga hatto jannatda ham alloh nasib qilsa birga bo'ladiganimiz mana shu bizning jufti halollari hakim ibn moviya qushayriy roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi u zot payg'ambarimiz alayhialotu vassalamdan bizlarda xotinlarimizni nima haqqi bor deb so'raganlarida de. payg'ambarimiz alayhissalom shunday deb javob bergan ekanlar qachon taomlansang ayolingni ham taomlantirasan qachon kiyim kiysang uni ham kiyintirasan yuziga urmaysan haqoratlamaysan va uydan boshqa joyda hijron qilmaysan degan ekanlar bu ayollarimizni bizdagi haqlari ekan eng birinchi haqlari bu rasulimiz alayhilot vassalamdan bo'lyapti azizlar ya'ni taomlantirish ayolini taomlantirish mas'uliyati erkak kishini zimmasiga tushyapti ularni boqishlik taomga muhtoj qilmasdan ushlab turishlik oila rahbarining vazifasi chunki ayol kishi bizga o'zlarini baxshita qilib turmushga chiqdilar biz esa nikohda qabul qildik madomiki qabul qilish bizdan ekan ularni boqish kiyintirish kasal bo'lsa davolash hamma mas'uliyatlari ila biz qabul qilganmizda azizlar ba'zi yigitlarimiz ba'zi erkaklarimiz o'zlari doim maishatda hali uch xonada oshxo'rlikda hali bu oshxonada shashlik shashlikxo'rlikda o'zlari ovqatni yeb mazza qilib uylariga kirib borsalaru ammo uyda ahli ayollari arzimagan narsani yeb o'tirsa bu durust emas balki o'zingiz yeganingiz kabi ularni ham yegizishligingiz lozim bo'ladi ularni kiyim bilan ta'minlash ham erkak kishini vazifasiga kiradi hatto o'sha bir sidirg'a kiyim qilib berishlik har bir faslni o'ziga yarasha va bu narsalar azizlar hammasi boy odamlar o'zlarini imkoniyaticha baxillik qilmagan holda kambag'aldan esa ayollari boylarni talabini qilmagan holda har kim o'zini holiga qarab ayolini ovqat bilan kiyim kechak bilan ta'minlashlari lozim yana rasulimiz alayhialotu vasallam ayollarni yuziga urmaysizlar deyaptilar yuzlariga urmaysan vaa tuqabbi deyaptilar ularni qabih so'zlar bilan haqorat qilmaysan tabih so'zlar bilan so'kib haqorat qilishlik ham durust emasligini aytyapti va mabodo endi uyda er va xotin orasida ba'zan shu kelishmovchilik yoki arazlash bo'lib qolgan paytda ayolim bir tarbiyalansin degan ma'noda joyingizni boshqa qilgan taqdiringizda ham o'sha uyda boshqa qilasiz boshqa yoqqa chiqmaysiz deyaptilar bizda buni aksida bizda darhol ayolini haydab yuborilish uydan chiqarib yuborishlik holatlari bo'ladi bu narsani shariatimiz buyurmaydi balki erkak kishi oldin uni nasihat qilishligi o'rtaga hakam qo'yishligi ayoliga to'g'ri yo'lni ko'rsatishligi juda bo'lmaganda bir mana biroz joyini boshqa qilib yotishlikkacha mana shunday tartib bilan tarbiya qilishlikni buyuryapti shuning uchun har bir erkak kishi oilasini ta'minotini qilib qo'yishligi ularni chiroyli boqib turishligi kerak hozirgi kunda ba'zan shunaqa bo'lib qoladiki azizlar kelinlarimiz kasal bo'lib qolsalar ularni darhol uyiga olib borib qo'yiladi mana bu kelin kasal bo'lib qoldi tezda tuzatib beringlar tuzalishiga darhol uyga olib kelib oladi bu xuddi qizni ota onasi go'yoki bir buyumni ularga sovg'a qilib berganku buzilib qolsa yana tuzatib yana foydalanishga bergandek ko'rinarkan aslida shariat bo'yicha erkak kishi oilasi kasal bo'lsa o'zi davolatib o'zi qarashligi kerak chunki qiz bola tamom otani iznidan chiqib ketdi Ya, biz bu yoqda erkaklar oilamizdan o'zimizga itoat qilishlikni bizni hurmat qilishlikni talab qilamiz qilamizu lekin bu tomoniga kelganda uni hamma narsasini qizni otasi qilish kerak degan tasavvurdan uzoqda bo'lishimiz kerak ayniqsa mana shu kuyov to'ralarimizni ayollarni taomlantirish bobida ta'minoti bobida bizlarda hozir yaxshi narsalar yo'lga qo'yilyapti mana avvallari kelin tomonga juda katta majburiyatlar yuklanardi. to'y oldidan ham majburiyatlar yuklanadi kelin tomon kuyovlar uchun hamma narsani qilib berishlik kerak mebeligacha uni pardasigacha uni gilomigacha qilib hattoki orqasidan bir necha kunlab ovqatlarni oliborib berib turishlikka ham mas'uliyat yuklangan edi lekin alhamdulillah hozir yigitlarimiz g'ururlik bo'ldi xudoga shukur deyishimiz kerak ko'ryapmiz uylanayotgan yosh yigit ukalarimizni farzandlarimizni hammalari talab qo'yyaptiki biz kelin tomonga hech narsa majburiyat yuklamaymiz modomiki o'zimiz uylanyapmiz ekan hamma sharoitini o'zimiz qilamiz boricha tanovul qilib yeymiz biz nimani yesak shuni yeydilar qiz tomondan keladigan biror narsasiga ehtiyojimiz yo'q bizga mana shunday qizni tarbiya qilib katta qilib berib qo'yganligi uchun bizni o'zi rahmatimiz kifoya bo'ladi degan holatda turgan erkak yigitlarimiz ham ko'payib bormoqda albatta bu mana bu domlalarimizni ahli ilmlarimizni berayotgan nasihatlarini hayotda ko'rishligimiz juda ko'pchiliklarimiz ba'zan mana shu ayollariga qilinadigan oilasiga qilinadigan ehsonlarni go'yoki ayollariga oilasiga qilinadigan xarajatni boshqalar qilinadigan ehsondan past sanaydilar payg'ambarimiz alayhisalotu vassallam aytdilarki bir dinorni olloh yo'lida nafaqa qilding yana bir dinorni qul ozod qilishga nafaqa qilding yana bir dinorni miskinga nafaqa qilding bir dinorni ahlingga ya'ni oilangga nafaqa qilding mana shular ichida eng ajri savobi ulug'i oilangga nafaqa qilgan dinoringdir degan ekanlar qarang shuning uchun eng birinchi o'zini oilasidan boshlash kerak azizlar o'z oilasini ta'minotini qilib qo'yish kerak ana shundagina u erkak kishi eng katta sadaqa qilgan bo'ladi ba'zan kechirasizlaru boshqalarga o'zimizni ko'rsataman deb bekorchi sarf xarajatlar qilishlik shariat buyurmagan marosim izdihomlarda o'tkazamiz bir qancha qiynalib pul topib kelib ming mashaqqat bilan sunnat to'yi qilaman deb bori topgan pulimizni mana shunga sarflab ertaga oilamiz bilan yeydigan nonimiz ham yo'q holatga tushib qolamiz yoki boshqa marosimlarda o'tkazamiz deymizda de, lekin bolamizni oilamizni qiyin ahvolga qo'yamiz aslida mana shu sadaqalar shu nafaqalarning eng yaxshisi o'zini oilasiga sarflashi edi buni mana rasulimiz alayhialotu vasallam imom ahmad va imom muslim rivoyat qilgan ushbu hadisda bizlarga o'rgatib ketdilar shunday ekan biz oila rahbarlari hammamiz o'zimizni oilamizga nafaqa qilishligimiz kerak va oilamizni bola chaqamizni nafaqa qilaman deb qilayotgan har bir harakatimizga ham katta savoblar bor hazrati umar roziyallohu anhu bir kuni ko'chadan ketayotgundilar bir masjidda besh mahal namozdan tashqari bo'lgan bir paytda ham namoz o'qib turgan bir yigitni ko'rib qoldilar qarasalar juda chiroyli namoz o'qiyapti nafl namozda ibodat bilan mashg'ul bo'lyaptilar o'tib ketdilar yana qaytayotganda yana ko'rdilar uch marotaba u yoqdan bu yoqqa o'tganda mana shu yigitni masjiddan chiqmasdan kuni bilan ibodat qilayotgan holatini ko'rdilar so'ng hazrati umar roziyallohu anhu u yigitni chaqirtirdilar chiqqandan keyin aytdilarki man besh mahal farz namozdan tashqari paytlarda ham sizni masjidda ko'ryapman chiroyli ibodat qilyapsiz qoyil lekin bola chaqangiz bormi dedilar ha bor ularni nafaqasi nima bo'lyapti ularni tirikchiligi nima bo'lyapti deb so'raganlarida de, u yigit javob berib aytdilarki meni akam tojir biz akam bilan kelishdik akam o'zlarini topgan pullaridan meni oilamni ham boqib turadigan bo'ldi o'zlarini oilalariga qo'shib men esa mana shu yerda qo'shimcha ibodatlar bilan shug'ullanib turadigan bo'ldim deyadilar hazrati umar roziyallohu anhu u yigitga qarab ahuka minka dedilar seni aking sendan ham ko'ra ko'proq ibodat qiluvchi ekan bo'lmasa dedilar ya'ni oilasiga harakat qilib nafaqa qilishlikni ibodat darajasiga olib chiqdilar oilani tashab qo'yib oilani boshqani qo'liga qo'yib qo'yib bu yerda turgandan ko'ra besh mahal namoziga vaqtida kirib qolgan vaqtilarini tirikchilikda bola chaqasini boqishlikka sarflashlik ularni birovga muhtoj qilmaslikka ta'lim berdilar shuning uchun ruxsatinglar bilan bugun barcha kelinlarga o'zimizni islomiy nuqtai nazardan dinimizni nasihatlarini yetkazamiz bizni tinglab turgan muhtarama kelinlarimiz opa singillarimiz go'zal qizlarimiz avvalo siz aziza kelinlarimizga allohi qazza va jalla ulkan ulkan savoblarni bersin sizlar juda katta jasorat qilasizlar o'zingiz tug'ilib o'sgan xonadondan ota onangizni endigina xizmatini qilishlikka yaroqli bo'lganingizda endi bir katta bir oilani bekasi bo'lishlikka majbur bo'lasizlar allohni irodasi deb payg'ambarimiz alayhisalotu vasalamning sunnati deb qabul qilib ota onangizni raylarini qaytarmasdan rozi bo'lib boshqa xonadonga ko'chib o'tasizlar shuning uchun ham siz mushtipar kelinlarimizga mana shu qilgan xizmatlaringiz taqdirga tan berganligingiz uchun ham alloh sizga juda katta mukofotlarni va'da qildi mana shu mukofotlardan bittasi payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam aytadilarki qaysi bir ayol ollohni buyrug'ini bajargandan keyin erini rozi qilib bu dunyodan o'tarkan jannatni xohlagan eshigidan kirib oladi dedilar siz aziza qizlarimiz go'zal kelinlarimiz ollohni buyrug'ini bajarib turmush o'rtog'ingizni rozi qilsangiz jannatni xohlagan darvozasidan kirib olish imkoniyatiga ega bo'lasiz alloh sizlarni barchalaringizni mana shu darvoza oldida ko'rishtirsin lekin besh barmoq barobar bo'lmagani kabi hayot doim bir xil bo'lmagani kabi yuqorida biz aytib o'tgandek qaynona onani o'rnida onadek mehribon bo'lib kelinlarini boshini silab go'zal qizim deydigan qaynonalar bo'lib ularni orasida kelinlarga yomon munosabatda bo'lgan qaynonalar bor bo'lgani kabi kelinlar ichida ham o'sha xonadonda o'zini o'rnini yaxshi bilmaydigan qaynonaga zulm qiladigan kelinlar ham hozir ko'payib bormoqda go'yoki kelin bu uyga kelgandan keyin turmush o'rtog'i uni mulkiga aylanadi kelinlar aytadiki men sizga turmushga chiqdimmi demak siz meni deyishingiz kerak ona o'z yo'liga otangiz o'z yo'liga lekin men sizni turmush o'rtog'ingizman men sizga bola dunyoga kilgizadiganman men sizni baxtli qiladiganman degan talablarni qo'yib kuyov to'ramizni xijolat holatga qo'yib ke qo'ymaslik kerak yaqinda bir kelinimiz mani oldimga ke kelib bir savol beryapti shariat bo'yicha men qaynonamni yoki qaynotamni xizmatini qilishlikka majburmanmi yoki majbur emasmanmi qiyomat qoyim bo'lganda mendan qaynotangni qaynonangni xizmatini qildingmi deb olloh so'raydimi yoki eringni xizmatini qildingmi deb so'raydimi qaysinisi to'g'ri deb savol berdi oldida bir ayol bor qaynonasimi yoki boshqasimi hatto turmush o'rtog'i ham o'tiribdi idoraga kelib so'rayapti man kelinga endi albatta shariat bo'yicha javob berishim kerak aytdimki muhtarama kelin albatta shariat bo'yicha siz faqat eringizni rozi qilishga buyurilgansiz. shunday ekan boshqalar hamma qiladigan xizmatlaringiz bu sizning himmatingiz sizning iltifotingiz dedim kelin turmush o'rtog'iga qarab ko'rdingizmi demak meni majburlashga haqqingiz yo'q deyapti kelin qaynonamni xizmatini qilishlikka majburlash yo'q men faqat sizni rozi qilishim kerak deyapti Men kelinga qarata aytdim va buni barcha kelinlarga aytmoqchiman haqiqatda ham ayol kishi erini rozi qilishlikka buyurilgan lekin keling teram fikr bilan qaraylik qaysi erkak kishi onasini behurmat qilgan ayoldan rozi bo'ladi qaysi erkak kishi otasini behurmat qilgan ayoldan rozi bo'ladi siz eringizni rozi qilmoqchimisiz unda eringizni ota onasini hurmat qiling bu uning uchun juda katta sharaf bo'ladi albatta kelin avvalgi suhbatlarimizda aytib o'tganimizdek cho'ri joriya xizmatkor emas kelin o'zini odobi bilan go'zal o'zini xulqi bilan go'zal bu urfda odatimizda bor qadim qadimdan ertalab turib qaynonasiga shirin choylarni damlab qaynotasini qo'llariga suv quyib assalomu alaykum yaxshi yotib turdingizmi otajon yaxshi yotib turdingizmi onajon deb ularga go'zal munosabatni bildirib har qancha turmush o'rtog'i bilan biror gap so'z bo'lgan bo'lsa ham qaynota qaynonani oldida kulib turadigan bo'lsa bu qaynona uchun ham qaynota uchun ham katta bir baxt uyga nur to'lib ketadi qolaversa payg'ambarimiz alayhissalotu vassalamning o'rgatishlari ham shunday bo'lgan biz kattalarni hurmat qilishlikka kichiklarga rahm qilishlikka buyurilinganmiz kattalarni hurmat qilmagan kichiklarga rahm qilmagan bizning ummatimiz emas dedilar payg'ambarimiz alayhi vaalam keling bir hikoya keltiray muhtaram kelinimiz bir kelin nihoyatda qaynonasidan bezor <laughs> bo'libdi qaynonasi juda zulm qilar ekan uydagi oila a'zolari zulm qilar ekan mana shundan bezor bo'lib hech kimga bildirmasdan bir tabibni oldiga boribdi tabibga iltimos qilibdi muhtaram tabib janoblari bugun siz bilan gaplashadigan gapimiz bizni oramizda sir bo'lib qolishligi kerak debdi gapiring debdilar tabib menga bir dori bering mana shu dorini men asta asta ovqatga qo'shib bersam o'shii ichgan odam o'lib qolsin zaharlanib lekin buni man qilganimni bilmaslik kerak debdi kimni o'ldirmoqchisiz deb qaynonasidan bezor bo'lganini bildiribdi tabib bu ancha qimmat bo'ladida debdi mayli qancha tillo bo'lsa beray debdi kelin shunchalik to'ydim debdi kelindan haligi haqni olib tabib qo'liga zahar giyoh beribdi mana buni ovqatiga qo'shib berasiz bir oy yoki qirq kunda ta'sir qiladi chunki bir pasda o'ldirib qo'ysangiz sizdan gumonlanib qoladi asta berib boraverasiz sekin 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 berib borverasizda shunda u ayol oxiri o'ladi buni qilayotganingizda siringiz ochilib qolmasligi uchun nihoyatda xushmuomala bo'ling sizni so'ksa ham kulib turing qattiq gapirsa ham e'tibor bermang faqat xizmatini qiling yaxshiligini qilib turingda ora orada shu ovqatiga buni solib beroing shunda sizdan keyin gumon qilinmaydi deydi haligi kelin o'sha zaharni olib ketdi har kuni qaynonasini ovqatiga qo'shib berarekan har kuni solar ekan qaynona qattiq gapirsa kular ekan so'ksa uzr so'rar ekan shunaqa muomala qilib yuraveribdi har kuni kim dashnom bersa ham qulluq deyar ekan boshqa qilar ekan oxiri qaynona hayron bo'lib ba'zilarga aytar ekan kelinim o'zgarib qoldiya ajoyib bo'lib qoldi gapirsak gap yapı qaytarmaydi biror tanbih bersak qabul qiladi bizga qarab kulib turadi Alloh shunaqa ham kelindi bizga beradimi deyishni boshladi alal oqibat shunaqa bo'ldiki bir necha kun o'tgandan keyin kelin qaynonasini yaxshi ko'rib qoldi shunday bir munosabatlar zo'r bo'lib ketdiki odamlarga maqtansa arziydigan birdan kelinni esiga tushib ketdi axir u har kuni zahar beryapti-ku. yugurganicha tabibni oldiga bordik muhtaram tabib endi zahar kesadigan biror <laughs> narsa bering men qaynonamga bilmasdan buni bergan ekanman aslida qaynonam yaxshi odam ekanlar hozir juda menga yaxshi munosabatda bo'lyaptilar deganida tabib kuldilar nega kulyapsiz dedi qizim yaxshilagan narsa giyoh emas balki aslida sizni xulqingiz siz chiroyli xulqda bo'lganligingiz uchun qaynonangiz sizni yaxshi ko'rib qoldi zaharga kelsak men sizga hech qanaqa zahar bermaganman balki ovqatga qo'shadigan bir giyoh berganman xolos aslida bu muolajani sizni o'zingiz sizni tilingiz qildi deb aytgan ekan demak muhtarama kelinimiz qancha shirin so'z bo'lsalar mana shu munosabatlarida unga nisbatan qaynona ham qaynota ham o'zgarib boradi bir narsani esdan chiqarmaslik kerakki muhtarama kelinimiz eringizni rozi qilishlik bilan jannatga kirish imkoniyatini topar ekansiz sizni eringiz jufti haloliz esa onasini rozi qilishlik bilan jannatga kirish imkoniyatini topadi turmush o'rtog'ingizni jannatga kirishini xohlasangiz birgalashib uning onasini xizmatini qilasiz duosini olasiz muhtarama kelinimiz turmush o'rtog'izni o'z onasiga hech qachon qarshi qo'ymang ba'zan kelinlarimiz shunaqa holatga tushib qoladilar ko'ryaptilar mana bizning idoramizga ham kelyapti biz aralashyapmiz hattoki xafa bo'ladilarki qaynonam dedilar, menga qattiq qattiq gapiruvdilar Men haq bo'lsam ham erim menga hech narsa yonimni olmadi go'zal <laughs> kelinimiz o'zingiz o'ylab ko'ring axir qaysi erkak kishi ayolini oldida onasiga siz noto'g'ri gapiryapsiz ayolim to'g'ri deb ayta oladi turmush o'rtog'ingizni xijolatchilikka qo'ymangda qanday qilib aytadi bu narsani albatta u sizga nisbatan aytadi sen xato gapiryapsan sen noto'g'ri qilyapsan onam to'g'ri qilyapti deydi chunki siz bu narsani tushunmaysiz man o'tgangi qaynonalarga bergan nasihatimda aytgan edimki siz keliningizga nima qilsangiz qizingiz shu narsani ko'radi deb endi bu tomonda shunaqa qoida bor ekan muhtaram kelinlarimiz siz qaynonangizga qanaqa munosabatda bo'lsangiz vaqtiki kelib kelinlaringizdan qaytadi siz bugun qaynonangizni jerkiyotgan bo'lsangiz siz bugun qaynonangizga beodoblik qilayotgan bo'lsangiz erkalatib boqqan o'g'lingizni ayoli ertaga xuddi shu narsa bilan sizga javob qaytaradi chunki bu dunyo mana shunday har doim qilingan har bir xato uchun javobgar qilib qo'yadi u dunyoda bo'lmasa u dunyoda javob beramiz shunday ekan ertaga siz avaylab asrab boqayotgan o'g'lingizni baxtli saodatli bo'lishini xohlasangiz unga yaxshi bir kelin olib uni rohatini ko'raman desangiz o'zingiz qaynonangizga qaynotangizga oila a'zolaringizga yaxshi munosabatda bo'ling shirin suxanlik bo'ling chunki eng oliyjanoblik insonda yaxshi xulqligidadir vaziyatga to'g'ri baho bering turmush o'rtog'ingizni qo'lidan kelmaydigan narsani talab qilmang qaynonangizni oldida doim parvona bo'ling ularni duosini oling ular g'animatdir qancha kelinlarni ko'rdik qaynonalari o'tib ketgandan keyin qadriga yetib duo qiladilar qaynonam borligida turmush o'rtog'im menga munosabati boshqacharoq edi qaynonamdan keyin o'zgarib qoldi deb shikoyat qilgan qanchasini ko'ryapmiz shunday ekan hozir siz hayot bo'lib turganda qaynoningizni qaynotangizni duolarini oling mana shunda inshaalloh siz dunyodagi eng baxtli kelinlarga aylanasiz alloh sizga baxtu saodat go'zal hayot ato qilsin